kızım. Tinchlan, tinchlan dedim. O'zini qo'lga ol. Hammasi o'tib ketadi. Bolamni nima qildilaring? Bolamni qayoqqa qo'lib ketdinglar? Tinchlan, Roza, tinchlan. Bolamni qayoqqa qo'lib ketdinglar? Tinchlan, Roza, tinchlan. O'lik tug'ildi, Roza. Bolang o'lik tug'ildi. Yolg'on, ovozini eshitdim. Yig'layotgan edi. Tirik edi. Ey, jim qilinglar buni. Hozir hammani boshimizga yig'adi. Uni nima qildinglar? Endi nima qilamiz? Tinchlan, tinchlan, bo'ldi, tinchlan. Mendan bolamni oldinglar. Bu gunoh bilan qanday yashaysizlar? Aslida bu bola gunohning tug'ilishi edi. Ma'sum bir boladan nima istaysizlar? Uning gunohi nima? Butun gunohi ota bilgan odamni. Tövbe de tövbe. Tövbe kılmayman, tövbe kılmayman. 16 yaşımda ota deb bilgan adamdan farzand kurdum. Xudo, o'zing kechir meni. Bu ishni qilishga majbur bo'lganim uchun meni kechir. Xudo, meni kechir. Kechir. Hav, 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 hav. Rozaning baxtsiz bolasi. Endi bu yer seni uying. Bolani tashlab ketyapti. Baxting onangga o'xshamasin. Xudoga omonat topshirdim. Bu onangdan senga esdalik uchun. Ko'zlarim bilan ko'rdim. Devdek katta edi. Qanotlarini yozib ketdi. Xuddi qoravul amaki aytgandek qizil kiygandi. Chaqaloqni tashlagandan keyin menga mana bunday qaradi. Qanday? Ko'zlaridan o't chaqnardi. Qalaysan. Buni qanday olamiz? Ushla buni. Ha.
ko'p yig'layapti. Sovuq qotgan shekilli. Balki qo'rqqandir. Bog'ringa bos, balki shunda jim bo'lar. Jim bo'lsang-chi, mudir ona uyg'onsa jahli chiqadi. Bu bolani qanday olib kiramiz? Sen bor. Ana jim bo'ldi. Meni yaxshi ko'rib qoldi. Qara juda chiroyli, to'g'rimi? Voy, bo'ynida tumori bor ekan. Tegma, uzib qo'yasan. Sen bor, mudir onaga xabar ber. Seni men topdim. Endi menikisan. Yo'qotilgan yillar. Rollarda Yeshim, Buber, Burak, Hakki, Sarhun, Humel, Mahir, Gunshiray, Semra, Dincher, Sema, Çeyrekbaşı, Taner, Barlas, Said Genay, Nihal Menzil, Canan Alkan, Ahmet Kaynak, Sevtap Parman, Muhammed Canguren, Delik Serbest, Senem Betil, Vefa Ayyar, Ali Koroğlu, Ali Yahyo Eren, Yavuz Çetin ve Fikret Hakan. Montajçı Umid Keri. Çırak ustası Hatil Karabudak. Badi rahbar Berna Oztürk. Rejisör yardımcısı Ogut Korkut. Bastakor Bola Henk. Tasvirçi Vedat Demir. Umumi koordinator Yakut Şenyuva. Ssenariy muallifi Sergin Akyaz. Prodyuser Sergin Akyaz. Rejissor Zeynep Gunay. 7 yıldan keyin 1982 yıl. Oradan 7 yıl o'tdi. Esmer ve Ali uşa keçe topgan bolaga Azal ismi koyildi. Ve bu güzeller güzeli kız Esmer ve Ali hayatının merkezinde yedi. Lekin gün kelib hamma narsa o'zgaradi. Bu uch kichik bola bir-birlarini boshqa ko'ra olishmaydi. Yaxshilab qara Ezo, buni sen uchun yutaman. Urolmaysan, urolmaydi. Padariga lanat, kulmanglar. Qani chetda tur, endi men navbatim. Agar buni kim ursa, o'shani do'p poslayman. U meniki. Azal juda hissiyotli, nozik qiz. Gavdasi ham juda kichik. Unga kerakli sabr va mehrni bera olishingizga ishonasizmi, Miral xonim? O'kishonchalik o'xshaydiki. Tushunmadim. Azal bizni bolamizga juda o'xshaydi, mudira xonim. Sizga aytgandek, ismi Aylin edi. Bolamizni yo'qotganimizda 7 yoshga endi to'lgandi. Xuddi Azal kabi.
Bolalar bo'ldi, qilinglar. Qani ichkariga kiringlar. Aylin bizni bor yo'g'imiz edi. Undan ayrilish oldin bizni keyin o'g'limizni tamom qildi. O'g'lim singlisidan ayrilgach sira gapira olmaydigan bo'ldi. Biz Azalni o'z farzandimizdek ko'ramiz. Uni juda yaxshi ko'ramiz. Unga Aylin ismini beramiz. Aslida sira bilmaydigan, tanimaydigan bolani oilangizga olasizlar. Sizlarga qanchalik qiyin bo'lishini yana bir marta eslatib qo'ymoqchiman. O'g'lingiz o'z singlisidek qabul qila oladimi? Biz hamma narsaga tayyormiz. Bu go'zal qiz hammamizni yana hayotga qaytaradi. Oldim, qo'g'irchog'imni oldim. Ber, ber deyapman, ber dedim, ber. Qo'g'irchog'i endi meniki. Ushlay olmaysan. Nima qilay, ayt, mudira ona kelsinmi? Hech narsa istamayman. Endi yaxshimisan, o'tib ketdimi? Qara, uni sen uchun yutdim. Juda chiroyli, to'g'rimi? Xuddi ko'zlaringga o'xshaydi. Ko'm-ko'k. Qara, Ezo, nurga tutsa ichida ko'rinadi. Qara, ko'rdingmi? Ma, ol. Katta rahmat. Tuzalib qoldingmi? Yaxshimisan? Yo'talayotgan edi, endi yaxshi. Yaxshisan, to'g'rimi Ezo? Mudironani chaqiramizmi? Sen nega aralashyapsan? Bor, o'yiningni o'yna. Bir narsa bo'lsa, men shu yerdaman. Yaxshi emas, Esmir. Senga aralashma dedim. Hammasi seni deb bo'ldi. Nima bo'ldi, Ezo? Tuzukmisan? Ezo? Ali! Ke o'zimga. Esmir, urushmanglar. Qani Esmir, meni qanday topganingni, meni qanday tashlab ketishganini aytib ber. Qip-qizil kiyingandi. Dev kabi bir narsa edi. Etaklari hilpirab kelgandi. Go'yoki uchayotgandek keldi. Bir qarasam, bag'rimda chaqaloq. Ezo? Ezo? Nima bo'ldi, Ezo? Ko'zlaringni och, Ezo! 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 Ezo, tuzukmisan? Azal ketyapti ekan, eshitdinglarmi? Yolg'on gapiryapsan. Quloqlarim bilan eshitdim, ana u boy oila Azalni asrab olishar ekan. Azal ketyapti, tushunsang-chi. Azal ketmaydi. Nega menga yolg'on gapiryapsizlar? Yolg'onchilar. Og'ayni o'zingni bos. Senga yolg'on gapirib qarzimiz bormi? Quloqlarim bilan eshitdim. Bunaqa qilma, oxiri yomon bo'ladi. Azal ketyapti. Nima bo'lyapti bu yerda? Jim bo'linglar deyapman. Sen aralashma, Esmir. Sen bilan ishimiz yo'q. Ali bilan nima ishlaring bor? Qani yo'qolinglar. Yo'q qilaman sizlarni. Esmir keldi deb haddingdan oshma. Teginmi? Seni nima qilamiz Esmir, qani gapir. Bir kun janjal qilmasdan, odamlarni bezovta qilmasdan tura olasanmi? Nima darding bor o'zi?
Men boshlamadim. Bolalarning yuz ko'zi qon ichida. Esmer, jazo olish joningga tegmadimi? Azalni bermaysiz, to'g'rimi mudirona? Yotog'ingga bor. Jazolanasan. Ezoni bermaysiz, mudirona? Agar ezoni bermasangiz, so'z beraman, odobli bo'laman. Ovozimni ham eshitmaysiz. Siz ham menga so'z bering. Uni bermaysiz, ha? Uni göndermeyeceksin. Yotog'ingga bor, Esmer. Muso afandi? Söz beraman deyapman, mudirona. Yigit sözü. Muso afandi, qayerdasiz? Tez bu yerga keling. Agar Ezo ketsa, battar yomon bo'laman. Shunaqa yomon bo'lamanki, siz ham hech narsa qila olmaysiz. Eshitaman, mudira xonim. Esmer 2 kun jazolanadi. Tez yotog'iga olib boring. Ertaga hamma chiqqandan keyin eshikni ustidan qufling. Xo'p, mudira xonim. Qani, yurchi yigitcha. Yana nima qilding? Tez bu yerdan chiqaring. Xo'p, xonim. Qani, yur. Bir yerde iken. Menikimi? Bu maşina oxirgi model. Bu maşina azalni olib ketishga kelgan boy doktorning maşinasi. Qachdir. Juda chiroyli ekan. Eshigi ochilarmikan? Azal, iltimos, yig'lama qizim. Qani bolam, bular seni otang, onang. Qani, yura qol bolam. Istamayman. Qani, yura qol bolam. Yur, yura qol bolam. Yig'lama. Bizni xafa qilyapsan. O'zing ham qiynalyapsan. Men senga chiroyli qo'g'irchoqlar, kitoblar olib beraman. Birga o'qiymiz. Yur go'zal qizim, yura qol, iltimos, bunday qilmagin. Xo'pmi qizim? Yura qol. Istamayman ketishni. Axir so'z bergan eding-ku, yura qol qizim. Go'zal qizim. Azal, yur bolam. Azal bolam, bunday qilma qizim. Istamayman. Azal. Azal qizim, tursenchi. Dur, kasal bo'lib qolasan. Azal, toshga o'tirma qizim. Istamayapti-ku, qo'yib yuboringlar. Qani qizim? Meni xafa qilyapsan, juda xafa qilyapsan. Istamayman, istamayman. Yura qol qizim. Iltimos, Azal, rozi bo'lgin. Istamayman, do'stlarimdan ayrilishni istamayman. Yura qol qizim. Istamayman. Azal, iltimos, yur bolam. Yur.
Sen bilen uzak gaplashgandek eslaysanmi? Menga doktor bo'laman, mudira ona demaganmiding? Qara, ular senga doktor bo'lishing uchun hamma sharoitni yaratib berishadi jonim. Seni o'qitishadi. O'z xonang. Ko'pgina o'yinchog'ing bo'ladi. Bu yerda seni o'rningda bo'lishni istaydigan qancha bola borligini bilasanmi? Ochinglar eshikni, ochinglar. Ezol ketyapti. O'zingni ham bizni ham xafa qilyapsan, Azal. Endi o'sha aqlli, odobli Azal kabi bo'l, bo'ptimi? Ketmayman. Qo'rqma. Qo'rqadigan narsa yo'q. Istamasang borma. Ammo borsang juda xursand bo'laman. Qara. Men yolg'izman. Seni ham onang yo'q. Meni mudira onam bor. Ezo! Ezo! Albatta bor, ammo bu yerdagi butun bolalarning onasi men faqatgina seni onang bo'laman. Faqat seni yaxshi ko'raman. Seni qizim deyman. Senga ertaklar, hikoyalar aytib beraman. Faqatgina seni ko'tarib erkalayman. Qo'lingdan tutib seni qayerlarga olib borishimni bilsang edi. Bu yerga ham olib kelasizmi? Albatta. Sen aytgan paytingda. Doktorchilik ham o'ynaysizmi? Nima istasang o'ynaymiz. Dada ham doktor, sira qo'rqmaysan. U doktormi? Ezo, ketma! To'xta, Ezo! Ezo! Mudira odam, do'stlarimni ko'rishga doim kelamiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Albatta kelamiz. Har kuni so'z berasizmi? Har kuni so'z beraman. Qani bolalar, chetro turinglar-chi. Ezo, ketma! To'xta, Ezo! Ezo, to'xta! Qani qizim, mashinaga chiq. Ketma, Ezo! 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 Ketma! Ochinglar eshikni! Ochinglar eshikni, iltimos! Ochinglar! Eshikni ochinglar! Ezo! Uni olib ketmanglar. Endi mendan ko'rasizlar. Qani eshik, ochil. Ochil. Eshik, ochil. Ochil deyapman. Ezo ketyapti, ochil. To'xta, Esmer, to'xta, o'g'lim. Ezo ketyapti. Ketma. To'xta. Musa afandi. Musa afandi. Qo'yvoring, qo'yvoring. To'xta, kel bu yoqqa. Bitta bolani ushlay olmadingiz, Musa afandi. Ezo, to'xta. Ketma. Ketma, Ezo. To'xta, Ezo, to'xta. Ular seni oilang emas.
Ular seni yolg'on o'ylang, Ezo! To'xta, ketma! İçerimde yangın yakılır of, küllerine cezve sokulur, son bakışın aklıma takılır, aklıma takılır, aklıma takılır, son bakışın aklıma takılır, aklıma takılır, aklıma takılır. Yakşı borç. Film O'zbekiston nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi.